Assalamu alaykum, hörmetli qarindoshlar. Men tövende bugün ömlük günü degan bir yazımni o'qib berman. Abdori O'ychan. Bugün biz Uyg'urlar şalliq tariximizning eng echinishli bir mezgilini boshdan kechiryapmiz. Aksicha tarixiy düşmanimiz Xitoylar bo'lsa, şalliq tarixining eng gullangan payti turibdi. Bugün biz tariximizning eng ojiz holatida turib, tarixning eng kuchli paytida turayotgan dushmanimiz bilan hayot mamotlik kurash qilyapmiz. Qaraganda bu bir maydon kurash bizning taqdirimizni belgilaydigandek turadi. Agar Alloh yana bir maydon tutishni peshonimizga bitmagan bo'lsa, bu qitimqisi eng oxirgisi bo'lib qilishi mumkin. Bu bir meydan belki en ahırkı bir meydan köreşte ya g'alaba qilib mevcudluğumuzu saqlab qolamiz ya mag'lub bo'lib yer sharidan g'oyib bo'lamiz. Bugun bizni bir qism tadqiqotchilar xatar ostidagi millat, yo'qolish girdobasiga kelib qolgan millat deb sifatlayotdi. Biz bu bir meydan köreş orqali ya tarix sahnasini yo'qolgan ojiz millat bo'lib qolamiz ya yo'lboshining og'zidan qutulib qolgan botir millatga aylanamiz. Demak, bugün tarix yozilgan kun. Bugün Xitoy tajovuzlari bizni taltibga yo'qotmoqchi bo'lyapti. Buning uchun barliq imkonlarni ishga solyapti. Xitoylar qo'ldagi qurol, iqtisod, yuqori fan texnikaga ishinib, bizni yo'qotishning tarix payti keldi deb o'ylab qoldi. Natijada vatandagilarni dahshatga bostirish, chet eldagilarni o'zaro o'zanga so'qish uchun qo'ldan kelgan butun choralarni ishga solyapti. Bugün işengen tağlarımızdaki hikayetmini, dindaşlarımız, tildaşlarımız bizden yüzü ördü. Bugün imandan mı, kandaşlıktan mı pılına mikri güçlük bir dünyada yaşavatımız. Yerden sonra barmağın tağıtura orada kasır kalmadı. İşengen hemme hakkının işkin çekip baktık. Lekin bizden nallarımızda Xitay'ın pulçilik kargı kelmedi. Ne ötkelgende Musulman mı sattı, Buddhist mi sattı? İşengen tağlardan, mangay yollardan gumanlanışıp başladık. Şuna kılıp tukkallarımı, yatlarımı bizge özümüzün kim ikeligini, kim emesligimizni açık ameliyeti bilen ügetti. Ahırda tenha börekeliğimizni his kıldık. Bugün ecdatlarımız ötküzgen tarih hatalıklarının, belki cinayetlerinin açık bedelini tölevatımız. Xalqning balları özleri üçün dövlet kurup bergen ecdatlarını iftihar bilen yat etse, biz dövletini koldan bergen ecdatlarımızın öksünüz bilen kakşımaktımız. Bugün vatanda kamerlarda, çetellerde sensallıkta yaşavatımız. Hem psixik hem cismani köreş kılavatımız. Bu köreş bizden gayet zor berdaşlıkını talep kılavatıdı. Bugün biz Allah için canı ahırkı basqışlarga kelip kaldık. Ciddi paytda düşmanimiz ajallik hücum qildi. Biz temtirab kaldık. Nima qilishimizni bilmay gangirab kaldık. Aramızga ixtilof tushishga boshladi. Natijada mavjud paspalat tushib qilishimizning sababini bir-birimizdan ko'rishga, mas'uliyatni bir-birimizga döngeshga boshladik. Aramızda jasus izlash to'lqini qo'zg'aldi. Koni xamanni so'rashga, barni yo'q qilishga aldirab ketdik. Halbuki dushman atakida. O bizni teximi acizlatmakçı, teximi bölmekçi ve ahırda bıraklı yo'qotmoqchi bo'lyapti. Bugün bizden dindaşlarımızdı mı, kandaşlarımız mı tanıdı? Dünya olsa sanayan gözde qaravatdı. Muşundaq bir paytda özara inak bulalmasak, bir-birimizni zich ittifaqlashalmasak, biz yani kim bilen kim hemkarlashni xohlaydi? Düşmanimiz qandaqmi bizdan qo'rqib, xalqimizni taltibga yo'qish planini kechiktirishga majbur bo'ladi. Bu bir meydan mevcutluq görüşüde qandaq g'olib kelalaymiz. Bugün qaqshaydigan, zarlaydigan, qaydaydigan, tillaydigan, tanıdigan kun emas. Bugün nadallıkni, cahillikni tashlaydigan kun. Bugün o'tmishdan saboq olib kelgusini o'ylaydigan kun. Bugün so'g'oqqan taklil atrofli plan bilan dadil reallik yüzünden imkoniyatning barcha bir-birimizni qo'llaydigan kun. Bugün konu xamanni so'rayman desak, madaniyat zo'r inqilob mezgildagidek ochliqdan o'layotgan xalq bilan kar yo'q. O'zaro tanqid qilish, bir-birini ko'rishga tortish bo'lib ketgan kishilarning holiga tushib qolamiz. Bugün konu daftarlarni yeb qo'yib, yangi sahiflarni ochadigan, masalani hal qilish uchun yaqindan hamkorlashadigan, xalqimizga umid bag'ishlaydigan kundir. Jon bo'lsa jahon, osh bo'lsa qozon. Aman esen bu kunlardan o'tib olsak, kon hisobotlarni aldirmay qilishib olamiz. Bugün 33-yili 45-yillardagi ajdodlarimiz nemishqa birlashib Xitoylarni qo'g'lab chiqarmay, netchiga bo'linib ichki nizo qilgan bo'g'iydi deb og'rinib turib, o'xshash xatolikni sodir qilyapmiz. Undaqda keyingi avlodlar bizdan nafratlanadi. Biz unutgan bilan tarix unutmaydi. Demak, bugün birlik kuni, bugün ömlük günü. Çünkü
düşman atakida.